muhtaram o'qituvchisi. Men o'g'limga hayotni bo'yab, bejarib ko'rsatishingizni istamayman. U hayotda hamma odam ham adolatli va samimiy bo'lavermasligini bilish shart. Siz unga hayotda ablahlar ham qahramonlarga aylantirilishi mumkinligini, uquvsiz va takabbur rahbarlarga ham sodiq xodimlar topilishi mumkinligini tushuntirishdan qo'rqmang. Unga uqturingki, modomiki dushmanlari bor ekan, demak, do'stlari ham bo'ladi. Bilaman, bunga ancha vaqt sarflanadi. Lekin imkoningiz bo'lsa, unga nohalol yo'l bilan topilgan 10 dollardan ko'ra halol yo'l bilan topilgan 1 dollar ko'proq foyda keltirishini o'rgating. Shunday ta'lim beringki, u g'alaba nashidasini surish uchun oldin yutqazish alamini totib ko'rish kerakligini anglasin. Qo'lingizdan kelsa, uning tabiatiga hasad chang solmasligini chorasini ko'ring. Unga maqtanchoq odamlar ustidan g'alaba qozonish juda ham oson bo'lishini his etishga sharoit yarating. Yana imkoningiz bo'lsa, uni kitoblarga oshno qiling. Shunday ta'lim beringki, u jasur, kuchli, temir irodali yigit bo'lib ulg'ayish bilan birga ko'kdagi qushlardan, qirlar uzra ochilgan gullardan va bu gullardan bol yig'ib yurgan asalalaridan qo'yingchi tabiatni betakror go'zalliklaridan ta'sirlana oladigan nozik qalbga ham ega bo'lsin. Shunday o'qitingki, u hayotdagi eng mayda holatlar yuzasidan ham mulohaza qilib ko'rishga o'rgansin. Men uning shu kichik yoshida yo'q, hayotda qalloblik qilib g'alabaga erishgandan ko'ra halollik tufayli omadsizlikka uchrash afzal ekanini anglab yetishini istayman. Uni atrofdagilar har qancha o'z yuriqlariga yurg'izishga urinishmasin, o'z shaxsiy fikrlarida sobit tura olishga ham o'rgatasiz degan umiddaman. Uni yumshoq fe'llar bilan yumshoq qahrliklar bilan qahrli bo'lishga o'rgating. O'g'limga mohiyatni anglamasdan turib, g'alaba qozonganlar tarafiga o'tib ketadigan olamonga ergashmaslikni o'qitirishga harakat qiling. Uni hammani eshitishga va har bir eshitganlarini mulohaza qilib, haqiqatni ajratib olishga o'rgating. O'rgata olsangiz, mahzun vaqtda kulish kerakligiga o'rgating. Vaqt kelganda ko'z yoshi to'ka bilishni va buning hech qanday uyat emasligini o'rgating. Unga o'ziga ortiqcha zeb bermaslik kerakligini o'rgating. Zarurat bo'lganida o'z aqli va tanasidagi mushaklar kuchini eng qimmat narxda sotishi mumkin, lekin o'lsa ham ruhi, vijdonini sotishga haqqi yo'qligini o'rgating. Unga jasur bo'lish uchun eng avvalo sabrli bo'lish lozimligini o'qitiring. O'tda qattiq toblangan po'latgina yuqori sifatga ega bo'lishini tushuntiring. Unda o'ziga ishonch hissini shakllantiring. Shundagina u boshqalarga ham ishonch bilan munosabatda bo'ladi. U bilan yumshoq, lekin ortiqcha muloyimliksiz muomala qiling. Bilaman, sizdan istayotganlarimni bajarish oson ish emas, lekin har holda so'raganlarim ichidan qo'lingizdan nima kelishini ajratib olsangiz ham bo'ladi. U ajoyib bola. Yaxshi bola, mening o'g'lim. Balki u ham kelajakda dunyoni yetakchi liderlaridan bo'lar. Sizga cheksiz hurmat va ishonch bilan Abraham Lincoln 1855 yil.